Otaxon, Voy. Ming bor uzr. Biz boya o'tib ketganimizda ham shu yerda o'tirgan edingiz. Shunga er xotin xavotir olib, bu kimni kutib turibdimi yoki yo'lidan adashdimikan deb sizdan so'ramoqchi edik. Ha, yo'q. O'g'limni kutib turibman. Hozir kelaman deb ketdi, negadir hayalab qoldi. Shuni men qarang, birodar, shuni o'qing, nima yozgan dedi. Shuni ham qoldirib ketildi-da qo'limga. Xo'sh, birodar, nima ekan? Otaxon, bu sizni o'g'lingiz meni o'rtog'im ekan. Voy, buni qara. O'rtog'im shunday debdi xatda. Xo'sh. O'rtoq, nima, dadamni uyingga olib borib tur. Meni ishlarim chiqib qoldi. Kechroq kelaman, ulgura olmayman. Ertaning dadamni senikidan olib ketaman deb yozgan ekan. Ha, bolam tushmagan. Mayli, uzoqmi uylari? Yo'q, otaxon, mana shu yerda turamiz. Ha, bo'pti. Demak, men zararim tegmaydi. Yo'q. Biz bilan har kuni tursangiz ham, 100 kun tursangiz ham rozimiz. Rahmat. Ol, paketini ol. Qani yuring, otaxon. Nuqir shunaqa hazil qiladi, ya mana bundan. Mana shu bir joyga borgan bu. G'amga boshim egmam sira, otam bo'lsa, yiqilmasman, sinmam sira, otam bo'lsa, duolari yoritadi yo'llarimni, tashvish nima bilmam sira, otam bo'lsa.